Chiroyli gaplashgan, mana. Eng gaplashyapsiz. Reklama bo'yicha siz bilan gaplashuvdim. Ha, Jujujan sizmi deysiz? Ha? Jujujan sizmi deysiz? Jasjan. Ha, yo'q. Qarang aka, reklama sal серьёзный roq reklama. Chiqayotganingizda taqib, короче, chichib qo'yyapsizlarmi deb boshlab berishingiz kerak. Nima deb? Mana uka. Reklama. Chichib qo'yyapsizlarmi? Faqat aka taqib olishingiz kerakda, размер ingiz necha? 5 to'g'ri keladimi? Taqasan bo'ladi, tushunasan? Uka, qo'ying. Hozir bilasiz, mana bu qo'lni boshqaruvi yo'qda. Ha. Ketib qoladi. 100% mana. Boshqanasan, uyimni nimada reklamasi deymi san nima? Ya, u pampersiki bittasini taqib olasiz deyapman. Chiqib turib, короче. Reklama qilinmaydi deyapman. Bo'l, aka, tamomsiz, ishonasizmi? Bo'ldi, qani ko'ringlarchi. Ajalingiz kelyapti уже qora qamichdan. Qora qamchidanmi? Hmm. Yo'q, o'zim ham shu yerda turaman. Qiziq emas, aka. Alo, aka. Bitta pichog'imni oling. Aka, men bu u reklama qilmayman deyapti. Yo, reklama qiladi dedingiz telefonda. Boraman, hozir yetib boraman. Bo'ldi, tez keling aka, Evsdaman. Otmang, voy. Ha, qara. Bo'ldi, akam keladi. Turgansan, bu yoqqa. Aka, qo'ying, mana buni ushlang. Akam keldi. Tamomsiz. Ha. Reklama qilmayman. Bo'ldi, reklama qilasiz endi, tamomsiz. Ha, ha. Aka, bo'ldi. Tushunmadim. Sen do'shing to'g'irla gap. Aka, tiqib tashlamang, faqat iltimos hamma Do'shing oldidan. to'g'irla gap. Ha. Nima bo'ladi dommi? O, bo'ldi, o'zinglar bosinglar. Aka, tiqib yubormang faqat. Narsa. Aka, faqat tiqib yubormang. Qo'yib yuboring akamni. Qo'yib yuboring akam. Aka, mazangizni qochiraman, qo'ying. Mani o'sha Aka, sizni kuchingiz yetmayapti. Katta akamizga qilamiz. Va man katta akamga qilaman. Qaysi muzikachini yaxshi ko'rasiz? Nima ishing bor san? Aytasiz aka, tamomsiz bo'lmasa. Nimani aytasan? Shahlo Ahmedov, avayli avayli. Bitta tashlaysiz-ku, qarab turing mana. 1 sekundda chiqarib beradi, ko'ryapsizmi? Manachi bunda effektlari bor-da. 8 konsert bo'ladi. Konsert varianti bitta ishlaydi, sizlarning pulingiz yo'q konsertga tushishga. Qani bitta o'ynab bering aka. Chiroyli gapirdi o'ndan. Bering, yana buni Instagram, TikTok, Facebook bormi? Xo'sh. O'shanda любой videongizni MP3 sini скачать qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка buni nomi Sovet Instabot. Assalomu alaykum aka. Chilonzor qayerda edi? Katta xoliynikida Chilonzor.